hind tilidan a bir daraja darslari namaste na assalomu alaykum siz qandaysiz ibrat farzandlari loyihasida hindiy tili darslarimizni o'tkazib yubormasdan kuzatyapsizmi sizga darslarimiz yoqayaptimi unday bo'lsa qirq sakkizinchi darsni ham mamnuniyat bilan boshlaymiz 48 sakkizinchi darsda hindiy tilida shart ergash gapli qo'shma gapni o'rganamiz va nihoyat biz qiyindan qiyin grammatikalarga ham yetib kelyapmiz sizning sabr toqatligingiz va o'z ustingizda muntazam ravishda ishlayotganingizdan o'qituvchi sifatida juda ham xursandman va berilayotgan vazifalarni hozirgidagidek muntazam ravishda menga yuboring va natijada biz maqsadga erishamiz demak hindiy tilida shart ergash gapli qo'shma gap sarlavhadan judayam murakkab mavzuga o'xshaydi lekin hindiy tilida mana shunday gaplarni yasash hammasidan ham oson demak o'zi bir eslab olamiz tillarda shart ergash gapli qo'shma gap qanday bo'ladi qo'shma gap o'z uz o'zidan ma'lum ikkita gapdan tashkil topadi ingliz tilida bu ifli gaplara if yoki vishli gaplar deyiladi demak xuddi shunday e, hindiy tilida ham shart ergash gapli qo'shma gaplar mavjud ular ham ikki tarkibli bo'ladi birinchisi ergash gapli ikkinchisi bosh gapli bo'ladi va agar yadi degan e, kiruvchi gaplar bu ergash gap tarkibida bo'ladi to Uh, yuklamasi esa bosh gapda bo'ladi buni misol bilan tushuntirsam osonroq o'rganib olasiz misol uchun uh, agar biz u yerga borsak sen ham biz bilan borasan demoqchi bo'lsak endi biz oddiy zamonlarning 3 tasini hindiy tilida yaxshilab o'rganib oldik va ergashgan qo'shma gaplarni bemalol yasay olamiz demak agar biz u yerga borsak kelajakda agar biz u yerga borsak sen ham biz bilan borasan demoqchi bo'lsak birinchi hindiy tilida ergashgan gap keladi agar ham vahan jayingi biz o'tgan darsimizda qirq yettinchi darsimizda kelasi zamonni o'rgangan edik hamga nisbatan engi qo'shimchasi fe'l o'zagiga qo'shilardi jana fe'li bu yerda bormoq borsak boramiz degani bu jayingi demak agar ham vahan jayingi to tumbi hamari sat jaogi unchalik qiyin emas tarjima qilmasimdan tushunyapsiz agar ham hamvahan jaengi to tumbi hamar esa jaoge demak bu yerda agar va to bog'lovchi yuklamalarini eslab qolishimiz kerak xuddi o'zbek tiliga o'xshab agar yoki agar hindicha aytmoqchi bo'lsangiz yadiy so'zlaridan foydalanasiz va e, bosh gapimiz albatta to yuklamasi bilan boshlanadi e, eslatma tarzida shuni aytishimiz mumkin hindiy tilida shart ergash gapli qo'shma gaplarda agar yoki yadiy bog'lovchilari tushirib qoldirilishi mumkin biroq hech qachon to yuklamasi tushirib qoldirilmaydi misol uchun ham va han jaingi to tumbi hamari sajaoga biz u yerga borsak sen ham biz bilan borasan bu yerda agar nazarda tutilyapti lekin e'tibor berib qaratyap qarat... yotgan bo'lsangiz agar bog'lovchisi tushib qolgan va to yuklamasi albatta o'z joyida turibdi demak emas tushunarli sizlarga va e'tibor berayotgan bo'lsangiz hindiy tilida shart ergash gapli qo'shma gaplar qaysi zamonda boshlansa bosh baş gap ham xuddi shu zamonda bo'ladi bu yerda bizda ikkala gapimiz ham kelasi oddiy zamonda bo'lyapti endi yani siz bilan bir ikkita gaplarni o'qib ko'ramiz va siz ham qo'lingizdan kelgancha o'zingiz siz bilgan fe'llarni otlarni ishtirok ettirib gaplar tuzasiz va bizga izohlarda qoldirasiz biz ularni albatta tekshirib beramiz agar e, mera mitter acjh hamari ghar ayiga to ham eksat sinima gahar jainga agar mera miter hamareghar ayega to ham eksat sinema har janga demak agar do'stim bugun biznikiga kelsa biz birgalikda kinoga boramiz demak ikkala zamon ham e'tibor berayotgan bo'lsangiz kelasi zamonda do'stim hali menikiga kelmagan agar u kelsa biz hali film kinofilmga bormaganmiz biz kelajakda boramiz tushunarlimi yana bitta misol etamiz uzki pitaji Karim ko peysa denge uning otasi karimga pul bersa tovo ice krem xarid karega aynan shu uh, fasl bob gap demak uning otasi karimga pul bersa karim muzqaymoq sotib oladi bu yerda peysa pul ice cream o'sha ingliz tilidan ham siz bilasiz muzqaymoq degani agar uning otasi karimga pul bersa u muzqaymoq sotib oladi e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz bu yerda agar bog'lovchisi tushirib qoldirilgan va albatta to yuklamasi turibdi demak o'zbek tiliga moslaydigan bo'lsak agar uh, agar uning otasi karimga pul bersa bersadagi agar hindiy tilida ham aynan agar yoki yadi bo'ladi endi bersa deb bizda de, bizda de, o'zbek tilida sa qo'shilyapti ana shu sa hindiy tilida to yuklamasi bilan uh, yasaladi endi sizga uyga vazifani bajarish uchun bir qancha fe'llar kerak bo'ladi shu paytgacha qirq sakkizinchi darsga darsimizgacha biz ko'pgina fe'llarni yodladik lekin hozir yana hindiy tilida ko'p ishlatiladigan yani fe'llarni men sizga aytaman va ularni siz yodlaysiz bu esa sizning kelajakda hindiy tilida gaplashishingizga zamin bo'ladi demak eng birinchisi kam karna. kamkarna karna degani ishlamoq endi siz uchta zamonni shart ergash gapli qo'shma gap tuzishni bilasiz va mana shu fe'llarni ishtirok ettirib albatta jumlalar tuzing va menga yuboring karna ishlamoq banna bo'lmoq xona o'qishga kirmoq premkarni yaxshi ko'rmoq lekchirdena ma'ruza qilmoq samaptkarni tugatmoq badalni o'zgartirmoq uttir deyna javob bermoq bo'lna gapirmoq kehna aytmoq e'tibor qaratadigan bo'lsangiz to'qqizinchi va o'ninchi fe'llarimiz bittasi bo'lni bittasi kehna demak ingliz tilida ham aytmoq hamda gapirmoq fe'llari alohida alohida ajratiladi va o'zbek hindiy tilida ham shunday demak bu yerda transkripsiya holati ham berilgan siz bemalol o'qiy olishingiz mumkin uyga vazifa hozirgacha o'tgan zamonlarimizga shart ergash gapli qo'shma gapga gap tuzing va ularni bizga yuboring albatta izohlarda ushbu darsimiz haqida fikr mulohazalaringizni qoldiring va biz siz bilan yana intizorlik bilan keyingi darslarimizda ko'rishguncha namashkar deymiz